Assalomu alaykum hammaga, kuninglar xayrli o'tsin. Videoni boshida ko'rganlaringdek, bugungi video obzor azon platformasi haqida bo'ladi. Ya'ni kim azon qanday ishlaydi? Azonda kimlar savdo qilishi mumkin? Azon platformasi hozirda Rossiyada top darajada ketayotgan Lamoda, Valbres shularni ortidan tengma-teng darajada ketayotgan izdoshlaridan bittasi. Azon platformasida kimlar ishlashi mumkin? Azon platformasida ishlash uchun sizda eng kamida pol grajdanstva bo'lish kerak, ya'ni yarim fuqarolik. Yarim fuqarolik bo'lmasa sizga IPO berilmaydi. IPO ya'ni savdo sotiq uchun sertifikat kabi. Oddiy misol, oddiyroq tilda tushuntiraman. IPO'ni qanday topish mumkin? IPO'ni kimlar beradi? Bular haqida unaqa darajada katta muammolar yo'q, sababi hozir kurslar ochilgan. Ana shunday kurslar orqali ular o'zlari IPO berishadi, o'qitishadi, darslar davomida sizni obrotgacha olib chiqadigan insonlar bor. Mana shunday hozir shkolalar ochildi. Shular orqali IPO olishingiz mumkin. Yoki-da o'zingiz biron bir rus grajdani orqali IPO'sini olib, bemalol ish boshlashingiz mumkin. Men hozir video ichida ozmincha ma'lumot berib o'tib ketyapman. Xudo xolasa sizlar podpiska, like tugmalarini bosib qo'ying, podelitsiya qilib qo'ying. Xudo xolasa keyingi videolarda o'zimning akkauntimga kirib, plus minus tomonlarini chiroyli qilib tushuntirib o'tishga harakat qilaman qo'ldan kelganicha. Sizlarni shu arzimagan podpiska, like'laring bizga juda katta motivatsiya bo'ladi. Biz mana shu orqali sizlardan motivatsiya olamiz va harakat qilamiz. Azizlar, podpiska, like tugmasi sizlardan videolarni chiroyli qilib tayyorlash bizdan inshaalloh. Bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.